Muha, братан, biz уже san bilan 9 yildan beri birgamiz. Bo'lishi mumkin, hisoblamaganman. Любой ishga, любой кипишda qatnashganman. Sanga hech qachon задний qilmaganman va seni sotmaganman. Не понял, gap nima haqida ketyapti? Kecha ishga borganimizda san menga подозрительный ko'rinding. Hammasini bilaman. San bizaga bir tiyin topsak ham o'rtada hammamizniki degansan. E, Sher, brat, haliyam shunaqa. Sanga просто syurpriz qilmoqchi edim. Nima qilmoqchi eding? Syurpriz. Mashina olib bermoqchi edim senga. От души. Muha, brat. Serious?